Nega bilimi kamroq bo'lgan ko'plab odamlar baribir oxirida rahbar bo'lib ketadi? Bunga javob beradigan bir hikoyani aytib beraman. Bir kuni poyezdda universitet professori va Jon Miller ismli bir fermer yuzma-yuz o'tirib qolishadi. Professor deydi: "Men senga bitta savol beraman, agar javob bera olmasang, menga 5 dollar berasan. Keyin sen menga bitta savol berasan, agar men javob bera olmasam, senga 500 dollar beraman." Jon jilmayib rozi bo'ladi. Professor birinchi bo'lib so'raydi: "Oy Yer sayyorasidan qanchalik uzoqda?" Jon biroz o'yladi, lekin javob topolmadi. Jimgina 5 dollarni uzatdi. Keyin Jon o'z savolini berdi: "Qaysi hayvon tog'ga chiqayotganda 3 oyoqda, pastga tushayotganda esa 4 oyoqda bo'ladi?" Professor qattiq o'yladi, yana o'yladi, lekin baribir javob topolmadi. Oxiri 500 dollarni berishga majbur bo'ldi. Jon pulni cho'ntagiga soldi va miyig'ida kulib qo'ydi. Professor esa qiziqib yana so'radi: "Xo'sh, u 3 oyoqli chiqib, 4 oyoqli tushadigan hayvon qaysi?" Jon bir og'iz ham gapirmay 5 dollar uzatdi va yana uxlab qoldi. Professor hayratdan qotib qoldi. Farqi bilimda emas edi, farq muammoga qanday yondashishda edi. Shu sababli ko'p odamlar hattoki ta'lim olmasdan turib rahbar bo'lib ketishadi. Bir necha yil o'tgach, Jonning biznesi yurishib ketadi. U shaharga ko'chib o'tadi va eski uslubdagi do'konlari bilan mashhur gavjum ko'chada kichkina do'koncha ochadi. Ro'parasida esa Maykning poyabzal ta'mirlash ustaxonasi bor edi. U mahallada 20 yildan beri ishlaydigan mashhur joy. Mayk taglik almashtirardi, etiklarni tozalardi, tor poyabzallarni kengaytirardi. Bir kuni Jon oynasiga e'lon ilib qo'ydi: "Poshna ta'miri 10 dollar, o'sha kuniyoq tayyor bo'ladi." Mayk darrov payqadi. Bu uning narxidan ancha arzon edi. Ertasi kuni Mayk ham e'lon chiqardi: "Poshna ta'miri 8 dollar, sifat kafolatlanadi." Ko'p o'tmay ko'chaga singan poyabzal bilan keluvchilar ko'paydi, lekin Jon to'xtamadi. U yangi e'lon qo'ydi: 6 dollar, tez, qulay, a'lo. Maykning jahli chiqdi. U yillar davomida bunday raqobatni ko'rmagan edi. Narxni yana tushirdi: 5 dollar. Bundan arzoni yo'q. Odamlar yana ham ko'paydi. Shunda Jon yana bir e'lon qo'ydi: 4 dollar, cheklangan vaqtda. Zarar ko'rayotgan va asabiylashayotgan Mayk ko'chani kesib o'tib, Jonning oldiga bordi va unga dedi: "Axir bu ahmoqlik-ku. Bu narxlarda ikkalamiz ham sinamiz, ikkimizning biznesimizni ham yo'q qilyapsan", deydi. Jon xotirjam javob beradi: "Ikkalamizni emas, faqat senikini." Mayk qoshini chimirdi: "Nima deganing bu?" Jon aytdi: "Menda hatto poshna ta'mirlash asboblari ham yo'q. Men qo'lda tikilgan charm poyabzal sotaman. Bu e'lonlar faqat odamlarni ichkariga kiritish uchun. Kimdir poshna ta'miri so'rasa, men hozir yangi buyurtma olmayapman deyman va ularni senga yuboraman. Lekin ular ichkarida turganda men ularga cheklangan seriyadagi loferlarimni yoki buyurtma asosidagi charm etiklarimni ko'rsataman." Mayk joyida qotib qoldi. U bilmagan holda Jonning o'yiniga tushib qolgan edi. Muvaffaqiyat har doim ham ko'proq bilishda emas, ko'proq ko'ra olishdadir. Bu diplomlar yoki sertifikatlar bera oladigan narsa emas. Bu odamlarni tushunish, ularning niyatini bilish va boshqalar amal qilishga majbur bo'ladigan qoidalarni yaratishdir. Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kommentariyada bitta 100 raqam emojisini qoldirib keting. Voluminex.